boshqa tillarda o'nlab, ehtimol minglab so'zlarni yodlagan bu yosh kelin kuyovlar la ilaha illalloh kalimasini ayta olmaydi. Ishonasizmi shu narsaga? Nimaga ayta olmaydi bilasizmi? Ota-onasi o'tirib o'rgatmaganda. La ilaha illalloh. 4 dona so'z. Ammo ota-onasi undan boshqa hamma narsani o'rgatgan. Restoranga borganda qaysi qo'lida qoshiq, qaysi qo'lida pichoq ushlash kerakligini o'rgatgan. Qaysi kiyim, qaysi kiyimga o'tirmasligini o'rgatgan. Qaysi ovqatni qaysi ovqatdan keyin yeyish mumkin emasligini o'rgatgan. Ya'ni bu ota-ona o'zini nazarida bolam bilish kerak shu narsani degan hamma narsani o'rgatgan, ammo kalimani o'rgatmagan. Iymonni o'rgatmagan, Robbisini tanitmagan. Biz farzandlarimizni bugungi darsimizning mavzusi iymoniy tarbiya bilan tarbiyalash deyiladi. Iymoniy tarbiya deganda nimani nazarda tutamiz? Iymoniy tarbiya ta'rifi. Iymonning asoslari, usullari, furularini tanitish. Yaratuvchi bo'lgan Parvardigorimizni tanitish. Robbimizni unga tanitish. Go'zal ism va sifatlariga bo'lgan iymon. Payg'ambarlarga bo'lgan iymon. Samoviy kitoblarga bo'lgan iymon, qazoi qadarga bo'lgan iymon. Mana shu narsalarni o'rgatishlik kerak. Mana shu qazoi qadar degan joyiga alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Agar bolangizga kichkinaligidan Alloh kim, dunyo nima, qazoi qadar nima ekanligini tushuntirsangiz, ishonavering. Bu bolaning rizqi keng bo'lsa ham, tor bo'lsa ham, boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham hayotidan rozi bo'lib yashaydi. Tushunarlimi? Qazoi qadarni nimaligini tanitsangiz, bolam peshinaga yozilgan rizq bor, halol bo'lsang ham, harom bo'lsang ham shu keladi degan narsani miyasiga singdirib qo'ysangiz, bu bola halol bo'lib yurish oson bo'ladi. Haromdan qutulish oson bo'ladi. Agar yoshligida iymoniy tarbiya bilan tarbiya bergan bo'lsangiz. Endi albatta bu narsa uchun katta bir sabr kerak, vaqt kerak, uzoq mehnat kerak. Din nima birodarlar? Din bu aqida, ibodat, axloq va muomala. Din to'rtta narsa. Aqida, ibodat, axloq va muomala. Bolalaringizga shu narsani yoshligidan o'rgatishlik kerak bo'ladi. Bola bir qodirmi, yoshi yetib qoldimi? Namozini, ro'zasini ota kuzatib turishlik kerak bo'ladi. Iymoniy tarbiyaga qattiq e'tibor qaratishlik kerak. Boshlang'ich ta'lim. Boshlang'ich ta'lim. Bolada dunyo qarashni, odatlarni, tushunchalarni shakllantiradigan davr. Eng xatarli davr. O'tgan darslarimizda aytdik, bola ko'chadan 70% narsani o'rganadi. Qolgan 30%ini ota-onasidan o'rganadi. Ko'chaga chiqdi, so'kinishni o'rganib keldi. Ko'chaga chiqdi va hokazo. Agar ota-ona shu 70%ni uyda to'ldirsa, ko'chadan 30% oladi. Agar 100% to'ldirsa, ko'chadan hech narsani olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iftahu ala sibyanikum awwala kalima bi la ilaha illalloh." Yosh bolalaringizga ochadigan, o'rgatadigan birinchi kalima la ilaha illalloh bo'lsin. O'zicha harakat qilish kerak. Shu kalimani bora o'rgatib qo'ymasin bolasiga ko'chada. Fotihani bora o'rgatib qo'ymasin ko'chada. Nima uchun bunaqa deyapman? Ehtiyot bo'ling, o'rgatib qo'yishmasin ko'chada shu kalima. Ehtiyot bo'ling, alhamdulillah o'rgatib qo'ymasin. Chunki kim o'rgatsa, shu odamga ajr ketadi. Alhamdulillah kim o'rgatib qo'ydi bolangizga? Kalima toyibani kim o'rgatib qo'ydi? Umrini oxirigacha aytgan toyiba kalimasi, Fotiha surasi o'qir ekan shu o'rgatgan odamga ajr bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. O'zingiz o'rgatib qo'ying tezroq. Toki bir kunda necha marta o'qiydi musulmon alhamdulillah surasini? 30 necha marta? Har bitta harfiga qancha ajr bor? 10 ta ajr bor. Va shuncha savob birovga berib yuborasizmi? Yo'q, o'zingiz o'rgating. Kalimani ham o'zingiz o'rgating. Fotiha surasini ham o'zingiz o'rgating. Agar vaqtingiz bo'lsa, albatta. Agar ko'chadan bo'shasangiz, agar televizordan bo'shasangiz, agar kompyuterdan yoki ulupatlardan, somonlardan mabodo bo'shab qolsangiz, imkon bo'lib qolsa bir harakat qilib ko'ring. Bo'lmasam ko'chadan o'rgatib qo'yishadi.
To'g'ri da, sizning ishingiz u qonunni boqish, kiyim qilib berish, u boshqa ish sizning ishingiz emas. Maktab tarbiyalasi. Demak, chaqaloq tug'ilganda birinchi aytiladigan kalima la ilaha illalloh. Tajribadan o'tgan narsa shuki, ayol kishi homiladorlik davrida Qur'onni ko'p o'qisa, Allohni zikrida ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana shu tug'ilgan bolaga bu narsani albatta ta'siri bo'ladi. Mana shu gazetalarda o'qiysizlar, u yerdan eshitib qolasizlar, birinchi aytgan so'zi Alloh bo'pti haligi bolani deydi. Chunki enasi nima qilar ekan, Qur'onni ko'p eshitar ekan yoki o'qir ekan. Xuddi shunga o'xshaydi, buni aksi. Agar ayol homiladorlik davrida bu homilani ko'tarishida xolimay ko'tarib yurgan bo'lsa, o'zi xohlamasdan tug'ayotgan bo'lsa, buni ham albatta salbiy ta'siri bor. Xuddi shunga o'xshagandek, homiladorlik davrida ertamandan kechgacha musiqa eshitsa, tinmay seriallar ko'rsa, buni ham albatta ta'siri bo'ladi chaqaloqqa. Chunki farzand ko'rishlik arafasida turgan birodarlarimizga aytadigan gap, qulog'iga ko'proq kelinlarda Allohning zikri, Qur'on tilovati kirsin. Albatta bu narsani ta'siri bo'ladi. Qarang, bu ilmiy kashfiyotni, bu ilmiy haqiqatni kim topgan deng, onani ruhiy holati homilaga ta'sir qilishini. Dindan, diyonatdan, islomdan uzoq bo'lgan kofir olimlar topgan bu narsani. Ta'sir qilar ekan deyishdi. Xulosa qilib aytamiz. Demak, bolani shakllantiradigan bosqich bu boshlang'ich ta'lim ham emas ekan o'zi. Qaysi davr ekan? Qaysi davr ekan? Homiladorlik davri ekan. Homiladorlik davri ekan. Kim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ta'limotini tatbiq qilsa hayotida, namozni qoyim qilsa, Qur'onni tilovat qilsa, o'zini uyini mana shu dunyodagi jannatga aylantiradi. Bir birodarimiz aytib bergan edi. Ertalab uxlab qolib, ishga kech qolib, nonushta qilgani vaqt yo'q, bolasini bolalar bog'chasiga olib berishlik kerak. Shu apil-tapil kiyinib, bolasiga nonmi deb bir narsa ushatib qo'yib, shuni yeb ketasan bolam yo'lda, yur, vaqt bo'lmay qoldi deydi. Bu bolani bog'chasida iymoniy tarbiya ham berilar ekan. Dadasiga qarab turib, "Ey dada, axir payg'ambarimiz yo'lda ovqat yeyishlik paskashlik degan-u." Al-aklu fil tariq danaa. Yurib ketib ovqat yeyishlik paskashlik degan-u. Otasini umrini oxirigacha esdan chiqarmaydigan darsni berib qo'ydi. Qayerdan o'rgandi buni? Qarang, o'zining vaqti yo'q ekan, lekin bolalarni bog'chasiga olib beribdi-ki, iymoniy tarbiya bor ekan. Endi bolalar bog'chasida shamni sayib qo'yib 5ta, 4ta qilib puydashni o'rgatayotgan bo'lsa-chi? Bu bola bog'chasida nima o'rgatadi? Kimlargadir taqlid qilayotgan bo'ladi. Buni ham o'sha bolalar bog'chasida o'rgatadi. Bu odatni ham yoshligidan o'rganadi. Nima demadinglar? Undan tashqari yosh bola eshitgan narsasini mahkam ushlaydi. Mana shu tarbiya ulamolari aytadi, bolangizni 6 yoshgacha tartibga o'rgatsangiz, o'rgatdingiz, keyin foydasi yo'q dedi. Ya'ni mana shu 6 yoshgacha kiyimingni 5 yil kelgan oyoq kiyimini tartib bilan qo'y, kitoblaringni tartib bilan qo'y, 6 yoshgacha o'rgatib singdirib olsangiz, singdirib qoldingiz, illo keyin olmas ekan. Ha, akalar, juda ko'p xatolarga yo'l qo'yganmiz, xususan bola tarbiyasida. Ammo tirik ekanmiz, hali vaqt bor. Hali tirik ekanmiz, fursat bor. Muhimi xabardor bo'lyapmiz. Muhimi shu xatoni o'tkazganligimizni, shu xatoga yo'l qo'yganimizni tan olyapmiz. Shuning uchun bolangizni so'kavermang. Uni shunaqa qilgan kim? O'zingiz. Din asoslarini bolalarga yoshlik chog'idan o'rgatishlik kerak bo'ladi. Masalan, shu bir iymoniy tarbiya beradigan bog'chaga bolasini berganlar buni yaxshi biladi. Bugun nimani o'rganding bolam desangiz, kechki ovqatni yeb bo'lgandan keyin turadi-da, bugun biz amma yatasa alun deb o'rgandik deb turib, bir shirin tili bilan, jajji tili bilan bir to'r oyat aytib beradi. Bilasizmi, bu ota yana qanaqa xursand bo'ladi? Yig'laydi. Chunki ko'zini tirigida bolasi kichkinaligidan Qur'onni o'rganibdi. Kichkinaligidan Alloh va payg'ambarga bo'lgan muhabbat bilan ulug'ayibdi ekan. Bu albatta xursand bo'lishlikka sabab bo'ladigan ish.
Akıl adam farzandını terbiye kılıçlığında zorovonlikka yol koymuyor. Peygamberimiz etkenler allimu ve la tuannifu fe innel muallime hayrun minel muannifi. Bu cami-i sahirden Ebu Hurayra radıyallahu anh'udan. Peygamberimiz ettiler, talim veriler, örgütiler. Elbette muallim talim veruvchi. Katı kollik kıladiyen adamdan yakşırak. Manu kıl, kımasa kelteyi verir. Kıl, kımada kelteyi verir. Ona kadar bu neydi? Özü dünyadaki en kıyın iş, o şey bala terbiyesi özü. En uzak vaktada kıladiyen şey bala terbiyesi. Katı kollik, koparlıydı kim kılad? Kim derru katı kollikke müraca kıladı? Mana şu terbiye kılıçlıkke sabrı bu mayanada. Bollaga halol va haromni tanitish bolani tarbiyasidagi muhim ishlardan. Halol nima, harom nima yoshligidan o'rgatishlik kerak bo'ladi. Bola biror bir noloyiq so'zni aytsa ogohlantiriladi. Bunaqa dema, bu yomon gap, gapirma buni. Yana takrorlasa tanbih beriladi. Uchinchi marta yana qaysarlik qilib gapirsa shunda bir jazo qo'llaniladi. Darrov qo'pollik qilinmaydi, darrov jazo qo'llanilmaydi. Agar ota bolasini gapirayotgan gaplariga diqqat qilib turadigan bo'lsa-chi, bu gaplar yo'q bo'lib ketadi. Tek qo'yganligi uchun, parvo qilmaganligi uchun sharm hayosiz so'zlar ko'payib ketadi bolani lug'at kitobida. Farzandga nisbatan otaning yelkasidagi vojiblari. Kalima toyibani ta'lim berish. Tug'ilgandan keyin bola uni qulog'iga azon va takbir aytish, farzandiga halol haromni tanitish hamda ibodatga odatlantirish. Mana shu narsa muhim masala. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Muru avladakum bis-solati va hum abna'u sab'i sinin." Bolalaringiz 7 yoshga kirganlarida ularni namozga buyuringlar. "Vadribuhum 'alayha va hum abna'u 'ashr." 10 yoshga yetganlarida namoz o'qimasa, benamozlik uchun uringlar. Va farriqu baynahum fil mazaji. Va yotoqda ularni joyini ajratinglar. Bu 7 yoshida namozga buyurishlik birodarlar shar'iy taklif emas. Odatlantirishlik uchun. Bugun o'qiydi, ertaga o'qimaydi. Bir kun o'qiydi, o'qimaydi, mayli. Chunki yosh bola. Ammo ertaga balog'at yetganda 5 mahal namoz o'qishlik farz bo'lganda sekin-sekinlik bilan o'rganib borgan bo'lsa, bunga amal qilishlik oson bo'ladi. Birdaniga 5 mahal o'qib olishlik oson bo'lmaydi, birodarlar. Demak 7 yoshga kirganda namozga buyurishlik ularga shar'iy taklif emas. Ularni odatlantirish uchun buyuriladi namozga. Namoz o'qimasa nima qilinglar deyapti? Uringlar deyapti. Endi urushda endi har kim o'zi biladi. Asabiga qaraydi, nervi chiqib turganiga qaraydi. O'zi bola tarbiyasida bir shapaloq kerakmi, kerak emasmi deb o'ylaysiz? Kerakmi, kerak emasmi? Payg'ambarimiz uringlar deyapti. Demak, ayrim bolalarni bir shapaloq urishlik kerak bo'ladi. Chunki tarbiya qilishlikda ota-ona bir shapaloq urmasa, bu bola qilayotgan xatosini tushunmaydi. Endi bugungi darsda domla uringlar deb turib, bugun borib turib bir chekadan urishlikdi. Biz luboy narsa uchun uramiz. Namoz o'qimagan uchun urmaymiz. Mashinangiz minib ketgan uchun urasiz, telefoningiz olgan uchun urasiz, kiyimingiz kiygan uchun so'kib urasiz, ammo namoz o'qimaganiga parvo qilmaysiz. Payg'ambarimiz nimaga urushga ruxsat berdi? Farzandlarni Muhammad alayhissalomni yaxshi ko'rishlikka o'rgatish kerak. Bugundan boshlab payg'ambarimiz yaxshi ko'rasan o'g'lim deb buyurilmaydi. Birorta sunnatga amal qilmasa urilmaydi. Payg'ambarimizga nisbatan bo'lgan muhabbat nima bilan paydo qilinadi? Uzoqni tanitish bilan. Bizga qanaqa mehribon bo'lganligini Muhammad alayhissalomni yosh bolalarga qanchalik shafqatli bo'lganligini, qiyomat kunida hech kim hech kimga foyda bera olmaydigan kunda Muhammad alayhissalom bizni jonimizga oro kirishligini tanitsiz, ine bolangiz yaxshi ko'radi Muhammad alayhissalom. Bolani shaxsiyatini hurmat qilish kerak. Qachon bolani shaxsiyati yuksaladi? Qachon ulug' inson bo'lib yetishadi? Qachonki uni tuyg'ularini kichkinaligida hurmat qilsang, uni ham odam ekanligini his qildirsang, gapiga quloq solasan, oxirgacha eshitasan, tuzatasan, qabul qilasan, ichir uni. Ichir, bah, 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 yo'q.
Otaga kichik bola kelib shikoyat qiladi katta akasidan. Akam meni urdilsa chaqiradi deb ikkovini ham uradi. Nimaga ikkovini uradi bilasizmi? Nima deb o'ylaysizlar? Nimaga ikkovini uradi kattasini emas? Masalan, nimaga urgansiz ikkovini? Bitta shikoyat qilib kelganda. Ha, biri chaqimchilik uchun. Sizni bezovta qilgan uchun urasiz. Sizni nervingizni chiqargani uchun, sizni asabingizga tekkani uchun xato ko'rdi ham urasiz, zolim deb urasiz, mazlum deb urasiz. Ular nima qilmaslik kerak edi? Sizni bezovta qilish kerak emas edi. Ana. Kenja bola sizdan himoya so'rab keluvdi. Otam adolat qiladi, akamga kuchim yetmaganidan, zulm qilganidan otam meni haqqimni olib beradi deb kelsa, aka urgani yetmagandek, ota ham urdi. Ota nimaga urdi? Tarbiyaga toqati yo'q, meni bezovta qilishganing uchun. Aytayapmiz-ku, tarbiyada qo'ygan xatolarimiz juda ko'p, lekin tirimiz hali umid bor. Hali vaqt bor, hali fursat bor. Muhimi kirishinglar shu narsaga. Bu yosh bola sizning ko'zingizda, sizning nazaringizda yosh bola. Lekin Allohning nazarida birodalar, u ham bitta banda. Allohning yosh bandasi. Unga ham quloq tushishi kerak. Masjidga mana yosh bolalar keladi. Albatta endi yosh bola to'polon qiladi, baqir chaqir qiladi. Umuman tarbiyadan bexabar bo'lgan odamlar tarbiya berishga kirishib qoladi. Nima deydi? Ey, jim tur. Hayzo chiqaraman hozir. Hoz ana qilaman mana, una qilmaysan. Bu seni uyinga kelmadi. Bu Rabbisining uyiga keldi. Ha, bu xato qildi, ha, buni tuzatishni kerak, lekin hamma tuzatavermaydi. Nima deyishni kerak edi bu balaga? Bu masjid ham uni Rabbisining uyi ekanligi, bu masjidda u hurmatli, mukarram banda ekanligini his qildirishni kerak. Qana qilib? Bolam, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima degan masjid haqida? Birinchi safda erkaklar turadi, keyin falonchilar turadi, keyin falonchilar turadi, keyin falonchilar turadi degan. Sizlarni joylarda payg'ambarimiz mana joylarda belgilagan. Mana shu joyda turinglar deb payg'ambarimiz sizlarga aytgan desiz. Shu yerda turishlikni payg'ambarimizning so'ziga amal qilish deb tushunadimi? Haqiqiy mu'min ota kim? Farzandiga Muhammad alayhisalomni yaxshi ko'rishni o'rgatgan ota. Muhammad alayhisalomning oilasini yaxshi ko'rishni o'rgatgan ota. Farzandiga Qur'on tilovatini ta'lim bergan ota. Payg'ambarimiz aytganlar, "Addibu avladakum ala salati hisol." Farzandlaringizga 3 ta xislatni o'rgating. Hubbi nabiyikum, nabiyingizni yaxshi ko'rishni, u zotning oilasini yaxshi ko'rishni va Qur'on tilovatini. Qur'on tilovatini birodarlar. Payg'ambarimiz aytdilar, "Fa inna hamalatal Qur'an fi zilli arshillah yawma la zilla illa zil ma'a anbiyaihi va asfiyaihi." Albatta Qur'on ko'taruvchisi Allohning arshini soyasidan boshqa bo'lmaydigan kunda mana shu soyada turadi anbiyolar bilan asfiyolar bilan. Muhammad alayhisalom oilasi kim? Yoshim. Muhammad alayhisalom oilasi naslidan bo'lgan kishilar juda ham oz. Endi bizi davrimizda mana shu maqomda farzandlar hurmat qilish kerak bo'lgan odamlar kimlar deb o'ylaysizlar? Ulamolar. Ulamolar. Din peshvolari. Yoshi ulug' kishilar. Payg'ambarimiz aytganlar, al-ulama varasatul anbiya. Olimlar payg'ambarlarning vorislari, merosxo'rlari. Demak, din bilimlarini jamlagan, diniy olim, diniy bilimlarga ega bo'lgan kishini hurmat qilishligi farzandga yoshligidan ta'lim berilishligi kerak. Har bir musulmon ota, ona o'zini farzandiga payg'ambarimizning hayotini o'rgatish kerak. U zotning sahobalarining hayotini o'rgatish kerak. Yosh bolangizga fiqhni o'rganda endi malollanib ketadi. Fiqh og'ir narsa. Ammo payg'ambarimizning siyrati yoki sahobalarning hayoti nihoyatda mos tushadi. Yosh bolalarga bundan ko'ra munosibroq mavzu yo'q. Qarang, Zayd ibn Xorasa kichkina bola qissasini o'qisiz, rosa yosh bolalarning yoshiga tushadi. Qanday qilib sahoba bo'lgan bular, qanday qilib payg'ambarimizning yonida yurgan, nima ishlar qilgan? Demak, bolalarga eng mos mavzu qaysi ekan?
Payg'ambarimizning siyrati va sahobalarning hayoti. Ota bitta kitobni olsin. Bir marta haftasiga. Bir marta bo'ladi. 20 minut, 30 minut o'qib bersin. Eshitsin, o'tirib muhokama qilsin. Bolalar fikrini aytsin, ota sharhlasin, zamonga moslab bersin. Agar shu bir haftada bir martagina vaqt topolmasangiz, bu musibat. Bu musibat. Hech bo'lmaganda svet o'chib qolganda o'tirib kitob o'qiylik birodarlar. Chunki svet o'chganda iloji yo'q, hammamiz nima bo'lib qolamiz? U telefoni bilan uyida, Wi-Fi'da, bu plansheti bilan bu uyida, ota internetda hech kim bilan o'tirmaydi. Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhu aytadilar: "Kunna nu'allimu avladana mag'ozi Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam kama nu'allimuhum surata min al-Qur'onil Karim." Biz dedi Sa'd ibn Abi Waqqas farzandlarimizga xuddi Qur'ondan bitta surani o'rgatgandek payg'ambarimizning g'azovatlarini ta'lim berar edik. Qissa, hikoya bu unumli tarbiya vositalaridir. Bu qarangda bu endi ta'lim sohasida ishlaydigan birodarlarimiz buni yaxshi bilishadi. Bugungi o'tgan mavzuni bir haftadan keyin so'rasangiz 90% esdan chiqqan bo'ladi. Darsda bugun o'tilgan mavzuni 90% 6 kun 7 kundan keyin esdan chiqib ketadi. Ammo qiziqarli bitta voqeani aytib beringda 6 oydan keyin so'rasangiz, bolalar so'zma-so'z qaytarib beradi. Qissa, hikoya bilan ta'lim tarbiya berishlik Qur'on